Nexia 2. Nexia 1 sotiladi. Matiz avtomobili sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Moskvich avtomobili sotiladi. 07 avtomobili sotiladi. Jiguli 011 avtomobili sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. 63 million so'm aytilyapti narxi. 2011-yil ishlab chiqarilgan. Orqasida bitta petnosi bor. Bo'ldi. Qolgan kraskasi toza. Motor 1.6 motor, konditsioner, gidravlika bor. Metan nechalik? 100-talik. 100-talik metan gaz balonlari bor. Mana bu yoqlari zo'r turibdi. Balonni ham ko'rsak, balon ham yaxshi hali qancha yurib beradi. Aylanib ko'ramiz. Salon super, chiqol taqilgan. Lasit, bar qo'yilgan. Audio sistemi bor, mejigar pult o'rnatilgan. Salonlari toza. ...231,000 kilometr yurgan probegi. O'zini halol probeg. Xo'p. Mashina zo'r, hamma joyi yaxshi turibdi. Savdosi bo'ldimi aka? 58. 58 ga bermadi. Naqdmi yo varendga olsa bo'ladi? Faqat naqdga. Nomeringizni ayting. 94lik. 94lik. 200. 200. 20.07. 20.07. Denovdi aka, qayerda? Sherobotda. Nechta avto? Matiz avtomobili sotiladi. 2006-yil ishlab chiqarilgan. 28 million so'm aytilyapti. Mana gaz balon o'rnatilgan. Motorlari ko'rinishi mana shunaqa. Ya'ni motor boyiydi shekilli. Yana ham bilmadim aniq aytmayman. Bir aylanib ko'ramiz. Kraskasi bor mana shunani. Xo'p, balonni ko'ramiz. Balonlari rabochi, lekin yuradi. Kalpagi bor. Aylanib qaraymiz. Super Matiz. Oldilar mana. Super. Lekin mashinani bir yaxshilab tozalash kerak, bu olib sotardiki emas. Tozalasa chiroyli mashina bo'lib qoladi. 107,000 kilometr yurgan probega. Probega o'ziniki halol. Buni bilmayman, men ham olganman. Ha, olgansizmi? Ancha bo'ldi olganimda, 5-6 yil. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'lyapti. Nechchi bermadingiz? 24 bermadim. 24. Faqat naqd sotasiz? Naqd. 24 ga berilmagan. 28 aytilyapti. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomerim 99. 99lik. 273. 273. 7604. 7604. Qayerdiki? Mashina? Qumqurg'on Qoradurba. Nexia 1 sotiladi. 48 million so'm aytilyapti narxi. Qaymoq rang. Ustalarini qoraytirilgan. Motor sonus trambler, konditsioner hozir ishlamasa kerak. Gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, eksport variant. Mana kapotiga nimadir bo'lgan. Kraskasi bor qisqasi. Balonlari rabochi balon.
Hazır aylanıp kuramız orkalarını ya. Orka bu fır boş kaçakılın ya. Onu görüp durganızdır. Avval lük bo'lgan menimcha-da. Yo'q, qo'yildi. Saloni super. Mana bu yerdan mana lük bo'lgan, keyin yopib tashlangan. Mana orqalari. Audio sistemi almashtirilgan. Tablolar 301 000 km yozilgan probegi. Mana uni bayoqlarini ham ko'rishingiz mumkin. Bir xil qilingan mana patologlarigacha hamma joyi. Bayoqlari ham shunday. Savdo necha bo'ldi? 40 ga berilmadi. Variant qablasa bo'ladi. Faqat naqdga. Naqdga 40 millionga berilmagan. Qayerdiki mashin? Qumqo'rg'ondiki. Udar qayerda? Yo, udar yo'qmi? Udar oldilar, bo'ldi. Strashni emas, lekin. Nomer necha? 91. 91lik. 589. 11. 51. Nexia 2. Hop, bu mashina 2013-yil ishlab chiqarilgan, 65 million so'm aytilyapti. Gaz, hop, 1.6 motor, prostoy, 4-inch pakalini gaz, 4-inch pakalini metan o'rnatilgan, eksport variant, faqat prostoy mashina, konditsioner gidravlikalari yo'q. Orqada kraskasi bor. Lekin 45 000 km yurgan halol probegi, balonlari ham yaxshi, normal yursa bo'ladi. Mashina 45 000 halol probeg deyilyapti. Ya'ni kraskasi bor, qattiq udari yo'q. Egasini aytishi bo'yicha 65 million so'm. Salon ham prostoy. Bunga bitta gidravlika qo'yish kerak, uzoqqa ketaveradi. Mana probegi 45 000 29 km yurgan probegi 65 million aytilyapti, variantga ham gaplashsa bo'ladi. Endi qochirmasdan ozroq yetmay qoladigan bo'lsa, gaplashsa bo'ladi deyilyapti. Savdo necha bo'ldi savdo? Savdo 55 million. 55 million. 55 naqdga bermadingiz-a? Naqdga. Telefon nomeri necha? Nomer. 91. 91lik. 971. 45 44. Jiguli 011 avtomobili sotiladi. 25 million so'm aytilyapti. 86-yil ishlab chiqarilgan. Balonlari yangi balon taqilgan. Hop, metan o'rnatilgan, mana akkumulyatori ham yaxshi. Juda eski emas. Orqadan ko'rinishi 01, aytilishi 25 million so'm. O'chirmalar ekan. Salonlar, salonlari hol taqilgan, to'liq qilingan. Magnitofoni yo'q ekan-a? Yo'q. Buni aybi qanaqa, aybi yo'qmi? Shuni obron ish qilish kerakmi, haydab ketersa bo'ladimi? Endi aybi men olganimdan qiladim, qilsa kerak. Bitta o'tartirib ko'rsangchi. O'tarish qiyin bo'ladi, qanday yo'l bergan. Starterdan berishim mumkin. Buni savdo bo'ldimi aka? Savdo bo'lgan yo'q. Savdo bo'lgan yo'q. Variant bo'ladimi? Yo, variant yo'q. Shu pulni bersa beramiz. Faqat naqdga, ha? Lekin kelishtirasizmi 25 dan? Kelishtiramiz. Kelishtiriladi. Qayerdiki? Oltinsoy. Oltinsoydiki. Telefon nomerini ayting. 94lik. 94lik. 263. 263.
43-28. Moskvich avtomobili sotiladi. 90-yil ishlab chiqarilgan. Gaz metan gaz balon o'rnatilgan. 06 motor taqilgan ekan. 9 million so'mga berilmagan. 11 million so'm aytilyapti narxi. Ya'ni 9 savdo bo'lgan. Balonlari holati yursa bo'ladi. 4 eshiklik. Biz faqat ij motor ij Moskvich ko'rardik, bunaqa Moskvich ham bo'lar ekan. Ko'rinishidan Jiguli'ga o'xshab ketadigan. Ustiga bagajlari bor. Eshiklari ochilishi yaxshi. Faqat mehr berishdi. Ha, Toshkentda yurgan ekan bu mashina. Dokumentlari joyida. Hamma joyida. 11 deyilyapti ekan. 9 ga bermadim aka. 9 millionga berilmagan. Qayerdagi boshi? Toshkentda katta bo'lgan 1,5 yildan beri Denovda yurdim. Yo, o'sha bu yoqdagi. 8-marta. 8-marta Denov, 8-marta telefon nomerda. 97-lik 693 99-66 olgandan keyin qanday ishi bormi yo ishi yo'q, faqat minish kerak. Agar bugun sotolmasam ertaga Toshkentga minib ketishim mumkin mashinani. 07 avtomobili sotiladi. 35 million so'm aytilyapti narxi. 2007-yil ishlab chiqarilgan injektor motor. Gaz bormi gaz? Propan. Propan o'rnatdi. Gaz balon propan ekan. 35 million aytilyapti. Balonlari yangi. Bir aylanib ko'ramiz. 7000. Bitirdi. 2007-yil ishlab chiqarilgan. Saloni yaxshi turibdi. Audio sistema bor qo'yilgan. Saloni mana shunday. Savdo bo'ldimi? Necha? 27 so'raldi, berilmagan. Naqta faqat. Qayerdiki? 8-marta. Denov 8-martaki. Telefon nomeri necha? 97-lik 699 66-12 35 million so'm. 2007-yil ishlab chiqarilgan injektor motor 07.